Assalomu alaykum hammaga. Bizda yangi devor mebel. Bir yog'i taxmon, bir yog'i shkaf bo'ladi, xudo xolisa. Arzon variantda ichiga mana shu shkaf ishlatib yuboriladi. Shu eng arzon variantda tayyorlab beramiz. Devor mebelimizni korpusi tayyor bo'ldi. Atacento laminat. Ichiga 100% o'zlarini eskilar ishlatilgan. Shu orqasiga ham o'zlarini shkaflarni orqa DPSini urib tashladik. Polkalari ichki qismini 100% hammasiga o'zlarini eski o'sha video boshidagi shkaf ishlatilgan. Tayyor qoldi, ko'rsatib boraveramiz. Mebelimiz tayyor bo'ldi. Atacento laminat matvisdan tayyorlandi. O'zlarining eski shkaflari ichlariga 100% ishlatilgan. Orqasiga DPlar urib tashalgan. Boshqa moshalarimiz vakuumli, boshqalarimiz qora turbali. Xo'p, razmerimiz 3,5 metrga balandlik 2,5 metrlik joy 4,200,000 so'mga tushdi. O'zlarining ichiga ishlaganligi uchun bo'lmasam ancha qimmatroq tushardi. Rahmat hammaga e'tibor uchun. Qanaqa chiqibdi? Fikr mulohazalari kommentariyada kutib qolamiz. Sog' bo'linglar.